Eron koronavirusning ikkinchi to'lqini ostida qolayotgan bo'lishi mumkinmi? Mamlakatdagi karantin bir oycha avval bekor qilingandi. Birgina Javanrud shahrida bugun mana bu manzara yuzaga kelgan. COVID-19 bemorlarini Karmanshoh viloyati markaziga yetkazish uchun avtobuslar ishga solinyapti. Bu viloyat virus shiddat bilan tarqalayotgan 9 viloyatdan biri. Eron sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra, janubiy sharqiy Xuziston viloyati endi qizil hududga kirgan. Kasalxonalar to'lgan, tibbiyot xodimlari katta bosim ostida. Eronda birinchi koronavirus holatlari xabar berilishidan 4 oy o'tib, o'tgan hafta yangi holatlarning kunlik eng yuqori rekordi qayd etildi. Ko'plab mahalliy rasmiylar bu koronavirusning ikkinchi to'lqini ekanini aytishmoqda. Ammo Eron prezidenti ikkinchi to'lqin degan ibora jamiyatda vahima uyg'otishini ta'kidlaydi. Bu yerda o'zaro masofa saqlanayotganiga ishora yo'q. Xaridorlar va savdogarlar unchalik xavotir olayotganga o'xshamaydi. Hukumatga ko'ra, aynan mana shu virus yana tarqalishiga sabab bo'lmoqda. Odamlar tibbiy maslahatni mensimay boshqa viloyatlarga safar qilishgan. Oxirgi 24 soat ichida aniqlaganimiz, Tehron kasalxonalaridagilarning 60-70% yaqinda boshqa shaharlarga chiqib kelishgan. Bu biz kutgandek Hayit bayrami kunlarida yuz bergan. Eronning ko'p qismlarida hayot o'z izniga tusha boshlarkan, aksar maktablar yopiq qolyapti, ammo 12-sinf imtihonlari o'tkazildi. Mana bu o'quvchi o'zini xavfsiz his qilmaganini aytadi. Tana haroratimizni o'lchashdi. Lekin natijasini so'raganimizda termometr buzuq deyishdi. Keyin hamma o'quvchilarni imtihon zaliga yuborishdi. Birorta ham ustar dezinfeksiya qilinmagandi. Ustarimni artganimda lattacham qop-qora bo'ldi. Dastmolam komilan siyoh shudi. Irondagi rasmiy raqamlarga ko'ra, koronavirusni 176 ming odam yuqtirgan, 8 ming kishi vafot etgan. Ammo ko'plar, jumladan Eron parlamenti ham yuqtirish hollari aslida 8-10 barobar balandligi, o'lim hollari esa kamida 2 barobar ko'pligiga ishonishadi. Prezident agar odamlar o'zaro masofa saqlashmasa, cheklovlar qayta kiritilishidan ogohlantirdi. Biroq shundoq ham AQSh sanksiyalari va korrupsiyadan zarba yegan iqtisod o'ta yomon ahvolda. Ko'plarning fikrida hukumat istasa ham Eron ikkinchi karantin imkoniyatiga ega emas. Rano Rahimpur, BBC News.